qanday qilib xodimlarni ish jarayoniga to'liq jalb qilib, shu bilan birga ular ushbu jarayondan zavq olishlarini ta'minlash mumkin? Bu yerda albatta rag'batlantirish muhim ahamiyatga ega va buni har doim ham moddiy tarkibiy qismi bo'lishi shart emas. Nomoddiy taraflari ham qadrli. Axir tan oling, zavq bilan ishlash uchun har qanday odam nafaqat yaxshi ish haqqi, balki qulay ish sharoitlari, barqarorlik va ijtimoiy xavfsizlik hissi, martaba istiqbollari va o'z qobiliyatlarini ko'rsatish uchun imkoniyatlarga ega bo'lishi ham kerak. Bularning barchasi nafaqat mehnat unumdorligini, balki xodimlarning ish joyiga bo'lgan ishonchini oshiradi. Shularni inobatga olgan holda 30-iyun O'zbekiston yoshlari kuni arafasida Ipak yo'li banki yilning eng faol yosh xodimi tanlovini o'tkazdi. Ushbu tanlovda respublikaning barcha hududlarida joylashgan bank filiallaridan jami 70 nafar xodim o'z omadlarini sinab ko'rishga qaror qilishdi. Ikki bosqich va insholar tanlovidan so'ng eng kuchli 7-talikka diplomlar topshirildi. Birinchi 3-talikka esa tog'da dam olish uchun oilaviy yo'llanmalar taqdim etildi. Bu kabi motivatsiyalar yoshlarda bunday ko'rik tanlov musobaqalarida bo'lgan qiziqishni oshiradi, g'olib bo'lishga undaydi. Ko'rik tanlov davomida Bosh bank, shahar va mintaqaviy filial yosh xodimlari tanishib, fikrlashib, mulohaza almashib, kerak bo'lsa raqobatlashib, bahslashib, yakunda yakdil bir jamoaga aylandilar. Bu bank tizimida shu ish jarayonini osonlashishiga, ish unumdorligini oshishiga va eng asosiysi bir yoqadan bosh chiqarib ishlaydigan jamoaviy muhitning shakllanishida muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Endi esa bank qahramonlari bilan yaqinroq tanishib olsak. Sovrindorlar qatoridan yagona qiz bankning Farg'ona filialida 3 yildan beri o'z faoliyatini yuritib kelayotgan Elnoza Kukanbayeva o'rin olgan. U faxrli 3-chi o'rinni egalladi. Juda ham xursandman. Bank tizimida islom moliyasini rivojlantirishga o'z hissamni qo'shishda yana ham bundan keyin harakat qilaman. Bu mavzuga o'zim juda ham qiziqaman. Shu mavzuda yozdim esseydi. Bu ustida yana o'z ustimda ishlar olib borishga yana harakat qilaman. Ikkinchi o'rin Ipak yo'li bosh ofisida ishlayotgan Jasurbek Tursunovga nasib etdi. Xo'sh, uning siri nimada? Bank faoliyatini samaradorligini rivojlantirish yo'nalishi bo'yicha esselar tanlovida o'z fikr mulohazalarimni yoritib, ikkinchi o'ringa loyiq deb topildim. Bundan bahoyat xursandman. Bunaqa musobaqalar biz yoshlarni bank tizimini rivojlantirishga o'z hissamizni qo'shishimiz uchun zamin yaratibgina qolmay, bizni kelajakda yanada kuchliroq ishlashga bizni undaydi va motivatsiya beradi. O'ylaymanki, bundan buyog'iga ham xudo xolasa bor shijoat kuchimiz bilan tirishib o'sha bankimizni rivojlantirish uchun ishlaymiz. Bank rahbariyatining fikriga ko'ra, bu kabi intellektual tanlovlarni o'tkazish doimiy an'anaga aylanadi. Bu esa shubhasiz bank faoliyati ko'rsatkichini yanada yaxshilaydi.